Adem aleyhisselam kıssası. Bismillahirrahmanirrahim. Esla. O'shanda Robbing farishtalarga albatta. Men loydan inson yaratguvchiman. Bas qachonki uni rostlab ichiga ruhimdan tuflaganimda unga sajda qilib yiqilinglar degan. Bas farishtalar hammasi jamlanib odamga sajda qildilar. Qur'oni Karim Sot surasi. Qur'onda yozilishicha Alloh taolo Odam alayhissalomni tuproqdan, loydan yaratgan ekan. Alloh tuproqdan odam yasab, dimog'iga o'z ruhidan hayot nafasini ufurdi va odam nafas ola boshladi. O'shanda yer yuzida u kishidan boshqa inson yo'q edi. Keyin Alloh Adan degan joyda bog' yaratib, uni shirin mevali go'zal daraxtlar bilan to'ldirdi. Bog' o'rtasida ikki daraxt bor edi. Biri hayot daraxti, ikkinchisi yaxshi va yomonni bilish daraxti. Alloh taolo Odam alayhissalomni bog'ni parvarish qilsin deb ana shu yerga joylashtirdi. Keyin bundoq deb ogohlantirdi. Bog'dagi hamma daraxtlar mevasidan yeyaver. Faqat yaxshi va yomonni bilish daraxtidan yema. Chunki undan yesang, o'sha kuni yo'q. O'lim ta'mini totqaysan. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh odamga ismlarning barchasini o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga ro'baro qildi. Keyin agar rostgo'ylardan bo'lsangiz, ana ularning ismlarini menga aytib bering dedi. Ular: "Ey pok Parvardigor, bizda sen bildirgandan boshqa ilm yo'q. Albatta, sening o'zing bilguvchisan va hikmatli zotsan" dedilar. Baqara surasi 31. Momo havoning yaratilishi. Alloh subhanahu va taolo avvalroq odamning yolg'iz bo'lishi yaxshi emas. Men unga munosib juft yarataman deb aytgan edi. Odam alayhissalom hayvonlarga ot qo'yganlardan so'ng Xudo u kishining biqinidan Momo havo roziyallohu anhani yaratdi. Hazrati Salabiyning Arois kitobida yozilishicha Alloh taolo avval Odam alayhissalomni uyquga solib, keyin u kishining qovurg'asidan Momo havoni yaratgan. Hazrati Odam Momo havoni birinchi bor ko'rganlarida xursand bo'lib, "Bor ekan-ku" deb xitob qilib yuborgan ekanlar. Shunday qilib, Momo havoning etu ustixoni aslida Odam atodan olingan. Qur'onda aytilganki: "Ey odamlar, Robbingiz sizlarni bir jondan yaratgan va undan uning juftini yaratgan." Shu sababdan inson nikoh qurar ekan, ota-ona bag'ridan chiqib, xotiniga payvand bo'ladi va ikkovi bir tanaga aylanadilar.
Dünyanın yaratılışı. Allah Teala bütün alamını 6 günde yaratgan. Qaf surasida bitilgan ki, biz osmonlaru yerni va ularning orasidagi narsalarni 6 kunda yaratdik. Birinchi 2 kun davomida Alloh nurni zulmatdan va yerni osmonlardan ajratgan. Qolgan 4 kun ichida yerga chilo bergan. Bani odam uchun tog'larni, o'simliklar dunyosini va hayvonot olamini vujudga keltirgan. Oxirida esa yaratilgan mahluqot ichida eng go'zali bo'lmish insonni birinchi ota-onamizni yaratgan. Qur'onning At-Tin surasi deydiki, "Batahqiq, biz insonni eng yaxshi suratda yaratdik." Isro surasida esa bundoq deb yozilgan. "Biz Bani Odamni azizu mukarram qildik. O'zimiz yaratgan ko'p narsalardan afzal qilib yaratdik." Imom Buxoriy va Imom Muslimning Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning Alloh odamni o'z suratida yaratgan deb aytgan gaplari ham bor. Alloh taala nimaiki yaratgan bo'lsa, hammasi yaxshi edi. Qur'onda aytilganidek, u har bir narsani go'zal qilib yaratgan zot. Uning bo'lsin degan buyrug'i bilan yer yuzida o'simliklar, jannati meva beradigan daraxtlar o'sib chiqdi. Bo'lsin degan buyrug'i bilan suvlarda baliqlar, har xil dengiz jonivorlari paydo bo'ldi. Bo'lsin degan buyrug'i bilan har xil hayvonlar, rangorang qushlar vujudga keldi. Har bir narsada Allohning barakasi ko'rinib turgan edi. Yerda hali kasallik, o'lim, tashvish yoki qayg'u degan narsalar yo'q edi. Bog' turli tuman meva beradigan daraxtlar bilan to'la. Odam alayhissalom ham, momo havo ham Allohning huzurida shodu xurram hayot kechirar. Yomonlik nima ekanidan ular hali bexabar edilar. Inson nima uchun yaralgan? Bu savol qadim zamonlardan beri olimlar orasida muhokamalarga sabab bo'lib kelmoqda. Qur'oni Karimda Az-Zoriyot surasida "Men insonni menga ibodat qilishi uchun yaratdim" degan so'zlar bor. Ibodat so'zining ma'nosi sig'inish va xizmat qilish demakdir. Bu ham insonning yaratilgan jonzotlar ichida eng ulug'i ekaniga dalildir. Alloh taala Odam ato va momo havoni men bilan munojatda bo'lsin degan maqsad bilan yaratgan edi. Alloh subhanahu va taala birinchi ota-onamizni yaratganda ular bilan ahd tuzadi va ularni barakalab bundoq deb amr qiladi. Samarali bo'linglar, ko'payinglar, yer yuzini to'ldiringlar. Men mana shu yerni sizlarga berdim. Baliqlar, qushlar va yerda yashayotgan hamma jonivorlar ustidan hukmronlik qiling. Mana men sizlarga ozuqa qilib hamma donli o'simliklarni, mevasida danagi bor har xil daraxtlarni berdim. Alloh taala shu bilan Hazrati Odamga xalifalik unvonini, ya'ni butun yer yuzi ustidan hukmronlik qilish huquqini berdi. Qur'onning Baqara surasida yozilishicha, ul zot farishtalarga "Men yer yuzida xalifa qilmoqchiman" deb xabar bergan ekan. Iblis haqida ma'lumot. Keyin Alloh taala farishtalarga
Odam alayhissalomga sajda qilinglar deb amr qiladi. A'rof surasida bundoq deb yozilgan. Bismillahir rohmanir rohim. Batahqiq biz sizlarni yaratdik. Keyin sizlarga surat berdik. So'ngra farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik. Ular sajda qildilar. Magar iblis sajda qiluvchilardan bo'lmadi. Keyin Alloh iblisdan nega sajda qilmading deb so'raganida iblis bundoq deb javob beradi. Men undan yaxshiroqman. Chunki sen meni o'tdan yaratding. Uni esa loydan. Shunda Alloh iblisga deydi. Bas, undan tush. Senga unda mutakabbirlik qilib yurish yo'q. Bas, chiq. Albatta sen xoruzor bo'lguvchilardansan. Shunda iblis menga ular qayta tiriladigan kungacha muhlat ber deydi. Alloh taolo muhlat berdim degach, iblis odamzodga dushman ekanligini e'tirof etadi. Meni g'ivoga uchirganing sababli albatta men ularni to'g'ri yo'lingdan to'sib o'tiraman. So'ngra ularning oldilaridan, orqalaridan, o'ng tomonlaridan va chap tomonlaridan kelaman va ularning ko'plarini shukr qiluvchi holda topmassan. A'rof surasi. Ha, shu tariqa iblis odamzodning dushmaniga aylandi. Qahf surasida yozilishicha, iblis jin toifasidan bo'lgan. Haydalishdan avval u malaklar yonida Allohga shu qadar quyuq ibodatlar qilardiki, shu paytgacha hech kim u qadar ibodatlar qila olmagan ekan. Shundoq bo'lsa ham, bu ibodatlar undagi kibrni yo'q qila olmabdi. Ey birodarlar, ehtiyot bo'linglar. Qalbimizdan kibrni soqit qilaylik. Aks holda shaytonga sherik bo'lib qolib, oxiratimiz kuyib ketmasin. Bismillahirrohmanirrohim. Aytdik, ey odam, siz juftingiz bilan jannatni maskan tuting va undan xohlagan joylaringizda bemalol taomlaning. Faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglarki, bu holda zolimlardan bo'lib qolasizlar. Baqara surasi 35. oyat. Kunlardan bir kuni shayton ilon qiyofasida momo havoning oldiga kelib savol berdi. Rostdan ham Alloh bog'dagi hech qaysi daraxtning mevasidan yemanglar deb aytganmi? Shaytonning niyati momo havoning diqqat e'tiborini bitta narsaga, yaxshi va yomonni bilish daraxtiga jalb etish edi. Havo onamiz javobiga dedilar: biz bog'dagi hamma daraxtlarning mevasidan yeya olamiz. Alloh faqat bir daraxtni bizga harom qilgan. Uni mevasini yemanglar. Qo'l ham tekkizmanglar. Bo'lmasa o'lasizlar degan. Yo'q. O'lmaysizlar. Xudo ataylab sizlarga shunday degan. Chunki bu daraxtning mevasidan yesanglar, ko'zinglar ochiladi. Keyin Xudoga o'xshaydigan bo'lasizlar. Yaxshi-yu yomonni farqlay olasizlar. Momo Havo mevadan ko'z uzolmay qoldilar. Meva juda chiroyli, juda shirin ko'rinar edi. Agar yesam,
bilimli bo'lar ekanman deb mevadan uzib yedi. Keyin yonida turgan zavjiga berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Batahqiq. Ilgari biz odam bilan ahdlashdik. Lekin u unutdi. Unda azmu qaror topmadik. Toha surasi 115. oyat. Shayton Xudoni yolg'onchi qilmoqchi bo'ldi. U ataylab sizlarga shunday degan, dedi u. Deb o'yladi Havo onamiz. Demak, Alloh bizning ba'zi narsalarni bilishimizni istamas ekanda. Shayton nima deb vasvasa berdi? Agar bu daraxtning mevasidan yesanglar, Xudoga o'xshaydigan bo'lasizlar. Qachongacha jaholatda yashaysizlar? Nima yaxshi-yu, nima yomon ekanini bilgingiz kelmaydimi? Shaytonning so'zlaridagi ma'no shu edi. Momo Havo nima deb o'yladi? Agar Xudo bizdan bu narsani berkitayotgan bo'lsa, demak bizni yaxshi ko'rmas ekanda deb o'ylagan bo'lsa kerak. Unda nima qilish lozim? Agar Xudo bermayotgan bo'lsa, biz nima qilishimiz kerak? O'z kuchimiz bilan yarishamizmi? Ha, ol. Ol. Olaver, qo'rqma, der edi vasvasa. Xudoga ishonsang yuraverasan. Shundan so'ng shu paytgacha Xudo bilan maslahatlashib, Xudoga suyanib, Xudoga ishonib yashayotgan birinchi ota-onamiz endi mustaqil qadam qo'yishga, Xudoni chetlagan holda yashashga qaror qildilar. Bismillahirrohmanirrohim. Odam Parvardigorga osiy bo'lib yo'ldan ozdi. Toha surasi 121. oyat. Shu yo'sinda Momo Havo ham, Odam Ato ham Alloh taqiqlagan mevani yedilar. Yegan zahoti ikkalasining ko'zi ochilib, yalang'och ekanlarini bildilar va o'zlariga anjir barglaridan satr yasadilar. Asr payti edi. Kechki shabada esayotganda Allohning sesini eshitib, ular dahshatga tushdilar. Qochib daraxtlar orasiga berkindilar. Odam alayhissalomning uyalgani va qochgani Ahmad ibn Hanbal hamda Tabari, Salabi, ibn Asir kabi qator olimlar tomonidan bayon qilingan. Darhaqiqat, gunoh ishlar har bir insonda aybdorlik va uyat hissini paydo qiladi. Qur'oni Karim esa bundoq deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shayton aldov bilan ularni tuban holga tushirib qo'ydi. O'sha daraxtdan totib ko'rishgan edilar, avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar. A'rof surasi 22. oyat. Qayerdasan? Kelayotganingni eshitib qo'rqdim, chunki yalang'ochman. Yalang'ochsan deb kim aytdi senga? Yo men yema degan mevadan yedingmi? Sen bergan xotin menga bu mevani berdi. Keyin men yedim. Shunda Xudo Momo Havoga dedi. Nima qilib qo'yding? Ilon meni aldadi. Keyin men yedim. Shundan so'ng Xudo ilonni la'natlab bundoq dedi. Bu ishing uchun hayvonlar ichida eng la'natchisi bo'lasan. Butun umr qorning bilan sudralib, yemishing tuproq bo'ladi.
Men sen bilan xotinni, sening nasling bilan uning naslini bir-biringizga dushman qilaman. Sen uning topig'ini chaqasan, u esa sening boshingni ezadi. Keyin Havo onamizga dedi: "Endi sen qattiq qiynalib, azob ichida bola tug'asan. Eringga qarab talpinasan, u esa sening ustingdan hokimlik qiladi." Odam alayhissalomga esa bundoq dedi: "Xotining gapiga kirib, men harom qilgan mevani yeganing uchun yer la'natlandi. Endi butun umr yerda zahmat chekib non topasan. Yer esa tikan o'stirib seni qiynaydi. To' tuproqqa qaytguncha peshona tering bilan non topasan. Oqibat tuproqqa qaytasan. Chunki tuproqdan olingansan, yana qaytib tuproqqa aylanasan." Bismillahirrohmanirrohim. Bas, shayton ularni yo'ldan ozdirib maskanlaridan chiqardi va dedik: "Tushingiz, sizlar bir-biringizga dushmansiz. Endi ma'lum vaqtgacha yerda maskan tutib yashaysiz." Baqara surasi 36 oyat. Keyin Alloh taolo teridan kiyim yasab, Odam ato va momo havoga kiydirdi va odamzod vaqtidan oldin biz kabi yaxshi yomonni bilishni istab qoldi. Endi hayot daraxtidan yeb abadiy yashashiga yo'l bermaylik. Borib tuproqqa ishlov bersin deb ularni bog'dan haydab chiqardi. O'z huzurida yashashdan mahrum qildi. Bog'ning eshigiga bo'lsa korub degan maxluqlarni qo'riqchi etib tayinladi. Har tomonga harakat qilayotgan olovli qilich yo'lni qo'riqlab turar edi. Gunoh tufayli odamlar Allohning huzuridan mahrum bo'ldilar. Faqat Alloh bilan birga yashashni biz haqiqiy hayot, baxtli hayot deb atashimiz mumkin. Unda Allohsiz yashashni nima deb ataymiz? O'lim debmi? To'g'ri. O'lim so'zi aslida ayriliqni anglatadi. O'lgan odam qarindosh urug'laridan, bola chaqasidan ayriladi. Lekin eng yomon o'lim Allohdan, Allohning huzuridan ayrilishdir. Xudo undan yegan kuningoq o'limga yuz tutasan deb bekorga aytmagan edi. Xo'sh, shunga nima bo'libdi deb o'ylashingiz mumkin. Bilasizmi? Agar gunoh bo'lmaganda biz Allohning huzuridan haydalmagan bo'lardik. Endi esa o'rtada devor paydo bo'ldi. Gunoh bo'lmaganda kasallik yoki o'lim ham yo'q edi. Alloh Odam atoni kasal bo'lish uchun yo falon yildan keyin vafot etsin deb yaratmagan edi. Gunoh bo'lmaganda odamlar o'rtasida xafachilik, gina, tushunmovchilik, g'azab yoki nafrat kabi narsalar ham bo'lmas edi. Alloh insonlarni bir-biriga mehr oqibatli bo'lsin, bir-birlari bilan yaxshi, pokiza munosabat qursin deb dunyoga keltirgan. Atrofingizga bir qarang-a. Ko'rib turgan yomon narsalarning birontasi ham boshida yo'q edi. Xudo insonni go'zal hayot uchun, haqiqiy hayot uchun yaratgan edi. Gunoh tufayli dunyo o'zgarib ketdi. Alloh bizni yana
yeryüzünü parvarış kılışımız üçün ham yaratgan. Hozir esa insonlar buning teskarisini qilmoqda. Yer zaharlangan, suv zaharlangan, havo zaharlangan. Odamlar endi Alloh xohlaganidek hayot kechirayotganlari yo'q. Eng yomoni odamzod Xudoning huzuridan mahrum bo'ldi. Biz haydaldik. Xudoning huzuridan haydaldik. Bismillahirrohmanirrohim. Keyin odam o'z Robbisidan bir necha so'zlar qabul qilib olganidan so'ng Alloh uning tavbasini qabul qildi. Albatta, u tavbalarni qabul qilguvchi mehribon zotdir. U joydan hammangiz tushingiz dedik. Bas, sizlarga men tarafdan hidoyat kelganida uning orqasidan ergashinglar. Mening hidoyatimga ergashganlar uchun hech qanday xavf-u xatar yo'q. Va ular g'amkin bo'lmaydilar. Baqara surasi 37-38 oyatlar.